Ahsol biron narsa dedimi? Hech kim hech narsa demadi. Shu 3 yil chet elga imsipon qilib yurdim. Otam necha marta yalinib chaqirdi kegindim. Mani kutib, orqalari ko'karib, yotoq yarim bo'lib ketdi. Hozir otamni yuvayotganini ko'rib, otamni yo'qotganimni his qildim. Burchakka o'tib rosa dodlab yig'ladim. Do'stim, ikkita katta buqani so'ydirgin deb butun mahallaga ehson qilib tarqatib yuborgin iltimoslandim. Bo'ldi. Ikkita buqa deydim. Tirikligida ikkita non ko'tarib kelmagan farzand. Astag'firullah. Sizlarga sabr bersin. Tobutga solib hamma narsani tayyorlab qo'ydim. Sizga kattakon rahmat. Yana bitta narsa aytishim kerak. Bugun meni ko'zimni ochdingiz. Manda u bo'lgan bo'lsa, men borsin. O'rtoq, mehnat halol. Bor rozi qil. Ko'proq pul berib yubor. Birodarlar, jannat deb uzoqni orzulama do'stim. Jannat deb o'zgalarning yurtini mo'ljallama do'stim. Hajga borolmadim, Ka'bani ko'rolmadim deb o'ksima do'stim. Ota-onang bormi? O'shani duosini olgin.